Bir kuni xonamda xayol surib o'tirsam, yer to'ladan g'alati ovozlar eshitildi. Men qo'rqib ketdim. Qurol astaxalarimni olib, yer to'laga tushdim. Qani qayerdasan? Chiq. Balki bu yerdadir. La'nat, qayerdasan? Qarasam, eski xalta turibdi. Esimga tushdi. Bu marhum bobomning xaltasi edi. Bobomning aytgan gaplari hamon esimda turibdi. Bilib qo'y bolam, bu xaltani faqat aql bilan katta bo'lganingdan keyingina ishlat. Gapini qarayu. Men katta bo'ldim. 15 kirdim 15 ga. Xonamga olib kelib ochishga harakat qilsam, ochilmadi, lekin gapirishni boshladi. Salom, men qaysi baxtli odam bilan gaplashyapman? Kim gapiryapti? Qo'lingda turibman, tupskalla. Lattalar gapirmasdi shekilli. Latta sensan, men sehrli xaltaman. Yo'q, unda men temir odamman, o'rgimchak odamman, Doktor Strangeman, eshitdingmi? Ishonmayapsanmi? Sendan nima ketdi? Biror tilagingni ayt. Keyin ko'rasan. Ikkita. Yo'q, yaxshisi 5 ta somsa paydo qilib qo'y. Yaxshi. Tilaging bajo keltirildi. Ha, rahmat. Ey latta. Oh! Latta desam qaray berasanmi? Ayni shoshilishda. Meni ko'tar. Yaxshi. Voo, lekin maza qildim, qorin to'ydi, lekin gap yo'q senga boru. Endi ikkinchi va so'nggi tilagingni ayt. Meni yaxshisi qizlarni tushuna oladigan yigitga aylantirib qo'y. Qizlarni o'zim ham hal tushunib yetmadim, brat. Ye, sen ham bilmasang. Oğlumlar bir gün kelip anıklayan kününe kuran bir gün man. Bilmadım endi. Onda Qozog'iston, Uzbekiston, Qirg'iziston futbol jamoalari jahon chempionatiga chiqsin. Brat, o'sha kunni men kurarmikanman? Qisqa gapiraman. Sehrli xalta.